bir birodar manga aytib beruvdi vatanda yurgan holatida qattiq bo'lgan ya'ni alloh taologa qattiq taqvo qilgan alloh taolo buyruqlarini qilgan bir benamozni ko'rsa benamozni ko'rsa achchig'i kelib unga g'azab qiladigan <laughs> va amru maru, amri maruf nahiy munkar qilgan amri maruf nahiy munkar qilib haligini qaytaradigan bo'lgan shunchalik g'ayurligi bo'lgan alloh va taoloni buyruqlarini qilishlikka qattiq e'tibori <laughs> bo'l vatandan chiqqandan keyin hijrat qilib chiqqan hijrat qilib chiqib turkiyaga kelib turkiyada yomon odamlar bilan birga bo'lib <laughs> qoladi namozni tark qilganga shunchalik qarshilik qilayotgan achchig'i chiqib g'azabi kelib qattiqlik qilayotgan odam bora bora mana bu namozni o'zi tark qilgunchi bo'lib qoladi nafsni poklashlikdagi qoidalarni bugun sakkizinchi qoidani o'rganamiz bu sakkizinchi qoidamiz shuki odam o'ziga yaxshi bo'lgan solih bo'lgan insonni tanlashlik ya'ni o'ziga odam do'st qilib yaxshi insonni olishlik o'zini oldida birga yurgan insonlar yaxshi inson bo'lishligi mana bu musulmon uchun o'zini nafsini poklayman alloh va taologa yaqinlashaman degan odam uchun mana bu narsa juda ham muhim oldidagi odamlar atrofidagi odamlar yaxshi inson bo'lishligi solih inson bo'lishligi ollohdan qo'rqqan alloh subhanahu va taologa ge, taqvo qilgan inson bo'lishligi nihoyatda muhim qancha qancha odamlarni ko'ramiz solih bo'ladi multazim bo'ladi atrofidagi odamlar fosiq fojir bo'lganligi uchun mana bularni yo'liga ularni ma'siyatiga sherik bo'lib ularni yo'liga kirib ketadi shuning uchun bu narsa muhim musulmon odam ollohga yaqinlashaman degan odam o'zini poklayman degan odam atrofida de yomon insonlar bo'lsa u insonlardan uzoqlashshlik kerak birinchi o'rinda uni da'vat qilishlik kerak amrui maruf nahiy munkar qilishlik kerak agar mana bu amri ma'ruf nahiy munkarga u yurmaydigan bo'lsa u odamdan uzoqlashlik kerak chunki uni uni o'sha qilayotgan gunohlari qilayotgan yomonliklari o'z o'zidan bu solih bo'lgan odamga allohga yaqinlashaman degan odamga ta'sir qiladi qozonga yursang qorasi yuqadi deb aytilinadi xuddi shunaqa uni qorasi yuqadi uni qorasi yuqadi uni ta'siri o'tadi inson mana bunda alloh va taolodan uzoqlashadi odam o'rganib o'rganib odamni nafsi odamni qalbi shunaqangiki masiyatni ko'radi masiyatni ko'radi bir ko'radi ikki ko'radi qaytaradi amr amru ma'ruf nahiy munkar qiladi agar qaytmaydigan bo'lsa haligini ko'rib ko'rib oxiri odam haligi narsaga rozi bo'lib qoladi hattoki o'zi o'shanga keyin o'sha masiyatga o'sha gunohga tushadi bir birodar manga aytib beruvdi vatanda yurgan holatida qattiq bo'lgan ya'ni alloh taologa qattiq taqvo qilgan alloh taolo buyruqlarini qilgan bir benamozni ko'rsa benamozni ko'rsa achchig'i kelib unga g'azab qiladigan bo'lgan va amri maruf nahiy munkar qilgan amri maruf nahiy munkar qilib haligini qaytaradigan bo'lgan shunchalik g'ayurligi bo'lgan alloh va taoloni buyruqlarini qilishlikka qattiq e'tibori bo'lgan vatandan chiqqandan keyin hijrat qilib chiqqan hijrat qilib chiqib turkiyaga kelib turkiyada yomon odamlar bilan birga bo'lib qoladi haligilar bilan turadi bir qancha yashaydi hatto u odam o'sha yomon odamlarni ko'ra qilayotgan ularni hammasi benamoz bo'ladi namoz o'qimaydi bondodga turmaydi xuttonni o'qimaydi haligilarni qilayotgan ishiga e'tibor bermaydigan bo'lib qoladi birinchi bo'layotgan narsa e'tibor bermaydigan bo'lib qoladi qalb nima bo'ldi sekin sekin moslashib moslashib yomon o'sha sheriklarni ta'siri o'tdi yomon sheriklarni ta'siri bo'ldi va ularni qilayotgan ishlariga e'tibor bermay qo'yadi va bundan keyin bundan keyingi bundan ham vahimali holat o'shalar bilan bir xil holatga tushib qoladi ya'ni bondodni xuttonni o'qimay qo'yadi namozni tark qilganga shunchalik qarshilik qilayotgan achchig'i chiqib g'azabi kelib qattiqlik qilayotgan odam bora bora mana bu namozni o'zi tark qiluvchi bo'lib qoladi namozni butunlay tark qilmaydi lekin o'sha şey bondod bilan xutonda masalan bondodga turmay qo'yaveradi e'tiborsiz bo'lib qoladi <laughs> masalan xutonni xutton namozini charchab qolsa o'qimay qo'yaveradi ularni nimasi ta'siri bilan shuning uchun musulmon odam bu narsada nihoyatda hushyor bo'lishlik kerak yomon sheriklardan uzoqlashlik kerak yomon sheriklarni yomon ta'siri bo'ladi alloh subhanava taolo oyatda aytadiki siz olloh subhanahuva taologa kechayu kunduz ollohni roziligini xohlab ollohga duo qilayotgan ollohga ibodat qilayotganlar bilan sabr qiling deydi ya'ni mana shular bilan sabr qiling deydi ya'ni ular bilan birga bo'lishlikka sabr qiling kechayu kunduz olloh subhanahva taoloni roziligini xohlab allohga ibodat qilayotganlar bilan sabr qiling deydi ya'ni o'shalar bilan birga bo'ling deydi alloh taolo ularni yo'li mashaqqatli qiyinchilik yo'l bo'lsa ham o'shalar bilan birga sabr qilishlik kerak inson mana bunda olloh va taologa yaqinlashadi mana bunda insonni qalbi poklanadiulardan siz yuz o'girmang deydi ulardan bosh tortmang deydi ko'zingizni ulardan burmang deydi boshqa tomonga dunyo hayotini ziynatini iroda qilib xohla ko'zingizni boshqa tomonga burmang ollohga ibodat qilayotgan kechayu kunduz ollohni shariatini qoyim qilaman deb harakat qilayotgan ollohni buyrug'ini bajarishlikka harakat qilayotganlar bilan birga sabr qiling dunyo ziynatini deydi bizni dunyo ziynati aldab qo'ymaslik kerak ollohga ibodat qilayotgan olloh subhanahu va taoloni buyrug'ini qilayotgan taqvo qilayotgan odamlar ko'p holatda qo'llari ya'ni boy bo'lmaydi kambag'al holatda bo'ladi mana bular bilan birga sabr qilib allohga taqvo qilishligimiz kerak ollohni diniga qarshi bo'lib olloh subhana va taoloni buyruqlarini qilmayotgan odamlarni agar boy bo'lsa badavlat bo'lsa ularga aldanmasligimiz kerak dunyo ziynatini dunyo matosini xohlab ularga aldanmasligimiz kerak va qalbini biz g'aflatda bizni zikrimizdan qalbini g'aflatda qilib qo'ygan odamlarga itoat qilmang deydi uni qalbini bizni zikrimizdan g'aflatda qilib qo'ygan odamlarga itoat qilmang deydi ollohni zikridan alloh subhanava taoloni yo'lidan burilgan qalb sohiblariga itoat qilmaslik kerak va o'zini havoi nafsiga ergashgan havosiga ergashganlarga itoat qilmang deydi va vakana amruhu furuto va uni ishi halok bo'lgan ishi zoyi bo'lgan odamlarni yo'liga yurmang ularga itoat qilmang deydi alloh taolo mana bu olloh va taoloni buyrug'i alloh taolo bizni yaxshi insonlar bilan ollohni buyrug'iga yordamchi bo'ladigan insonlar bilan birga bo'lishlikka alloh taolo chaqiryapti mana shu insonlar bilan agar u insonlar bu dunyoda zaif bo'lsa ham bechora bo'lsa ham kambag'al bo'lsa ham o'sha insonlar bilan birga bo'lishligimiz bila kerak mana bu narsa bizni robbimizga yaqinlashtiradi sadiy rohimulloh mana bu oyatni bu oyatni tafsirida aytadiki mana bu oyatda yaxshilar bilan birga bo'lishlikka yaxshilarni suhbatida bo'lishlikka alloh taolodan tomonidan buyruq bor deydi va nafsni mana shu yaxshilar bilan birga bo'lishlikka tayyorlashlikka alloh taoloni buyrug'i bor deydi va ular bilan birga aralashishlikka agar ular kambag'al bo'lsa ham agar ular bechora bo'lishsa ham chunki ularni suhbatlarida ular bilan birga bo'lishlikda ularni oldida bo'lishlikda sanoqsiz foydalar bor bordedi shuning uchun inson yaxshi insonlar bilan birga bo'lishlik kerak yomon insonlardan uzoqlashlik kerak mana bu insonni diniga bu xatarlik bo'lgan narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham aytganlarki arojulu ala dini diniihi deganlar kishi o'zini do'stini dinida bo'ladi ya'ni do'sti qanaqangi holatda bo'lsa o'shanga qarab bo'ladi uni dini deyidar agar do'sti fosiq bo'lsa u ham dini mana shunaqangi yomon bo'ladi do'sti agar muttaqim bo'lsa yaxshi solih inson bo'lsa uni ham dini yaxshi bo'ladi sizlarni birlaring qarasin kimni do'st tutyapti kim bilan birga bo'lyapti kim bilan birga suhbatdosh bo'lyapti kim bilan birga yuribdi mana bunga qarasin deydilar mana bunga e'tibor bersin deydilar abu sulaymon xottobiy rahimulloh aytadiki ya'ni mana bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kishi do'stini diniga qarab bo'ladi dinida bo'ladi diniga ko'ra bo'ladi degan rasululloh alayhissalomni mana bu hadisini sharhida aytadiki buni ma'nosi ya'ni diniga va uni omonatiga rozi bo'lgan siz diniga va omonatiga rozi bo'lgan odam bilan birga bo'ling deb rasululloh alayhissalom aytyaptilar uni diniga biz rozi bo'lishligimiz kerak haqiqatda u dindor bo'lishlik kerak va omonatdor bo'lishlik kerak mana bu odam bilan birga bo'lishlik kerak chunki siz agar siz agar uni do'st tutadigan bo'lsangiz dinida omonda uni diniga rozi bo'lsangiz omonatdor bo'ladigan bo'lsa sizni o'zini diniga o'zini nimasiga mazhabiga u yetaklaydi agar dini yaxshi bo'lmasa diniga siz rozi bo'lmasangiz omonatdor bo'lmasa u unda ham o'zini diniga o'zini yo'liga sizni chaqirib ketadi bunda adashtirib ketadi siz diningizni xatarlik narsaga qo'ymang va o'zingizni nafsingizni ham xatarli narsaga qo'ymang siz diniga mazhabiga uni mazhabiga yo'liga diniga rozi bo'lmagan odam bilan birga bo'lmang dedi mana bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini ma'nosi deb aytadi ibn masud roziyallohu anhu m aytadilarki fa innal mar'a la illa man yu'jibuhu insonlarni e'tiborga olinglar insonlarga e'tibor beringlar ularni do'stlariga qarab deydilar oldida kim yuribdi kimni do'st tutyapti mana shunga qarab insonlarni e'tiborga olinglar deydilar chunki kishi u o'ziga yoqqan odamnigina do'st tutadi tutadideyd agar kishi bir dunyoni xohlasa dunyo ziynatini xohlasa alloh subhana va taologa osiy bo'lishlikka xotirjam bo'lsa mana bu narsalarga e'tibor bermasa shunaqangi odamni o'ziga o'xshagan odamni do'st tutadi ollohga yaqinlashaman nafsini poklayman degan odam o'ziga o'xshagan ya'ni nafsni poklaydigan odamlar bilan birga bo'ladi shuning uchun mana bu narsaga e'tibor beringlar deb aytadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham mana solih odamni va yomon odamni misoli o'xshatganlarki go'yoki bir miskni mushk ambarni ko'tarib yurguchi bilan yoki bir, bir temirchi odamga o'xshatgan agar odam bir mushk ambarni ya'ni atirchini oldida yursa birga yursa unga atiridan surkab qo'yadi yoki surkamagan taqdirda ham uni hidi unga urib qoladi e temirchini oldida yuradigan bo'lsa ya'ni temirchi nima yomon bir miso insonga yomon bir oldidagi sherik miskni egasi misk sohibi ya'ni xushbo'y amali solihlarni qiluvchi odamga o'xshaydi uni oldida yursangiz hech bo'lmaganda sizga o'sha hidi uradi temirchini bo'lsa oldida yuriladigan bo'lsa ya'ni yomon odamlar bilan birga yuriladigan bo'lsa u sizni kuydirib qo'yadi yoki o'sha tutun bo'lgan yomon bo'lgan hidi sizga urib qoladi kamida uni o'sha tutuni uradi sizga hidi uradi sizga shuning uchun odam bu narsaga e'tibor berishlik kerak dinini xatarga qo'ymaslik kerak o'zini xatarga qo'ymaslik kerak solih insonlar bilan birga bo'lishlik kerak yomon odamlar bilan o'tirishlik yomon odamlar bilan birga bo'lishlik mana bu narsalardan uzoq bo'lishlik kerak va bidatchilardan alloh subhanahu va taoloning yo'lidan boshqa yo'lga chaqiruvchi bidatchi bulardan uzoq bo'lishlik kerak qancha qancha mana odamlarni ko'ramiz mustaqim bo'ladi yaxshi holatda bo'ladi oldidagi o'sha do'stlari sheriklari yomon bo'lganligi sababli yomon bo'lib ketadi qancha qizlar bor qancha bolalar bor oldidagi odamlar yomon bo'lganligi sababli yomon bo'lib ketgan mana shular sababli adashib ketgan bo'lib ham hozirgi mana bu fitnalar ko'paygan holatda har xil fasodlar masiyatlar tarqagan holatda odam oldiga o'ziga diniga omonatiga ishongan diniga rozi bo'lgan ollohdan qo'rqqan olloh subhana va taologa taqvo qilgan odamni olishlik kerak ya'ni ollohdan qo'rqqan odam bilan birga bo'lishlik kerak boshqa odamlar bilan uzoqlashshlik kerak chunki mana bu holatlarda juda ham ko'p odamlar dinlardan burilib o'zini dinini boy berib alloh subhanah va taolo uzoqlashib ketyapti mana bunga qattiq biz e'tibor berishligimiz kerak alloh subhanahu va taolo o'zi haq yo'lda sobit qadam qilsin yomon do'stlardan yomon sheriklardan alloh taolo o'zi saqlasin solihlar bilan muttaqillar bilan taqvodorlar bilan birga bo'lishlikka ta alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك